savdo markazi auksion savdoga qo'yilibdi. Bu savdolar nima bilan yakunlandi? Video murojaat yo'llagandim. O'sha auksion bo'lgan kuni aynan o'sha bo'lgan holatda biz to'g'ridan-to'g'ri videoga zaps qilib olganmiz. U narsalarda men noiloj kirdim. Men majburman kirishga. Sababi tadbirkorlik faoliyatini shu binoda faoliyat ko'rsatib kelyapmiz, yurg'izib kelyapmiz. Bizda salkam hozirgi kunda 4 milliardga yaqin tovar asadkalarimiz bor aytaylik. Tovar oboratimiz o'pib turibdi. 80 nafar ishchi xodimim bor. Qanday holatda bo'lmasin, bir qadam bo'lsa ham biz o'shani olishimiz kerak. Qanchalik qiyin bo'lmasin, nima bo'lgan taqdirda ham olishimiz kerak degan ma'noda auksion savdosiga kirdik. Auksion savdoda birinchi boshlanish to'lov 87 million so'm to'lab kirdik. U yerda yana bitta talabgor o'sha buyurtmachi talabgor o'tiribdi. Qancha qiyin bo'lsa, men bir shak bosdim. Olishimiz uchun o'sha auksionda bir shakni bosdik. Summa bir oy, bir yillik stavka, ijara stavkasi 1 milliard 741 milliondan boshlandi. Davom etib, davom etib, davom etib oxiri 29 milliard 900 millionni to'xtadi. Salkam 30 milliardga yaqin. O'sha yerda bitta boyagi shubhalarimga, taxminlarimga o'zimga o'zim asos topdim. 10 kun vaqti bor edi, 10 kunda men ijara shartnomasini tuzmadim. Biz tarafdan to'langan 5 foizlik boyagi garov puli 87 million so'm quyib ketdi. Keyingisi talabgor ikkinchi raqib jamoani ham ular ham atkaz qilgan ekan. Ularda ham 5% kuyib ketdi. Qayta savdoga qo'yildi yana. Birinchi savdomiz 12 yanvarda bo'ldi. Ikkinchi savdo 26-sida qayta savdoga qo'yilib turibdi. Endi buyurtmachi kim deb o'ylaysiz? Buyurtmachini buyurtmachi ularning vakillari ham kelishgan. Ha, shuni to'xtalib o'tayin. Oldiroq mana shu jarayonda 2019 yil 2020 yil jarayonida 2020 yil mart oylari birinchi boshlanishi mart oylarida oldimga elchi keldi. O'sha Indinim savdo markazi nomidan elchilar keldi. Ushbu binoga da'vogar bo'layotgan tadbirkorlardan. Shunday deb tushuntirsam bo'ladi. Elchilar keldi, shunaqa shartni qo'yapti. Bizni bu yerda biz olmoqchimiz, bu yerda ishlatmoqchimiz. Bu yerda bizga bo'shatib bering degan gap bilan keldi. Shunda men tushuntirib aytdim ularga. Yigitlar, qilayotgan ishlaringizni hammasini barorini bersin, omadini bersin, barakasini bersin. Katta qurilgan gipermarketlardan nasib bo'lsa yana 50 60 tasini quringlar. Faqat iltimos. Biz faoliyat ko'rsatayotgan joyda unday ko'z alaytirmanglar. Nima bo'lgan taqdirda ham bu biznes degan narsa, tadbirkorlik faoliyati degan narsa bosqinchilik emas. Tadbirkorlik faoliyati bu talon-torojlik emas. Biznes tadbirkorlik faoliyati birovni faoliyatini cheklab qo'yish degani emas. Ochiq, shaffof raqobat bo'lishi kerak. Biz baribir olamiz deb ketdi. Shu xonada gaplashganmiz. Mana shu mavzu bo'yicha gaplashganmiz. Ular yana olishga harakat qildi, davlat aktivlariga bordi. Biz olamiz, ularni chiqarishimiz kerak, biz bilan ijara shartnomasi tuzishlaring kerak degan ma'nodagi mazmundagi gaplar bilan borishdi u yoqda. Shu xonada gurunglashganmiz, shu xonada suhbatlashganmiz. Iltimos aka, u ishlarni qilmanglar. Sizlar ham tadbirkorsizlar, men ham tadbirkorman. Bunaqa ishni qilishimiz noto'g'ri narsa. Sizlar o'zlaringiz yo'nalishlaringda, biz o'zimiz yo'nalishimizda. Bizda ham tashlandi qo'ygan bino emas. Tashlandi holatga kelib qolgan bino emas. Qancha mehrimizni, qancha kuchimizni, qancha mablag'imizni kiritib ishlayapmiz. Mana shu davrlarda men qayta-qayta murojaat qildim. Bosh vazirimizga murojaat qildim. Viloyat hokimimiz To'raka Bobolovga murojaat qildim. Qayta-qayta xatlar bilan, yozma xatlarim bilan murojaat qildim. Hammasiga eng qiziq joyi auksion savdoda sotiladi, sotiladi. Auksion savdoga kirib sotib olasan degan ma'noda javob xatlari keldi. Shunaqa ma'noda og'zaki javoblar bo'ldi. Yana eng qiziq joylari boya boshida aytganimdek, nima uchun 31 ta obyektda ayni ikkalasi ajratilib auksion savdoga chiqarildi? Qolgan obyektlar chiqarilmadi. Nima uchun menga elchi kelib ketgan, biz baribir olamiz degan, o'zlariga yaqin bo'lgan tadbirkorlar kirib
talabgor bo'ldi bu narsada. Mana shu masalalar bo'yicha siz qayerlarga murojaat qildingiz? Mutasaddi tashkilotlarga, viloyat hokimligiga murojaat qilgandirsiz? Endi ochiqcha aytish kerak, bu murojaatim bo'yicha viloyat miqyosida murojaat qilmadi degan joy qolmadi menimcha. Viloyat hokimiga qayta-qayta qabuliga yozilib kirishga harakat qildim, yuzma-yuz uchrashishga harakat qildim. Ochiq oydinga bu nimadan qo'rqaman qo'rqib. Viloyat hokimi bizni 2 hafta qabul qilmadi. 2 hafta qabulda qabul qilmadi. Bildi, eshigini oldi, men tadbirkor sifatida murojaat qilib borib turishimni bildi, lekin qabul qilmadi. Majbur bo'ldim yozma xat bilan. Yozma xatga javob berardi. Yozma xatning nusxasi turibdi. Yozma xatda ham ma'no shunaqa narsa. Biz o'zimizni faoliyatimiz haqida qisqacha tushuntirib o'tyapmiz. Qo'shimchasiga yana 50-60 ta ish o'rni yaratamiz. Mana shu faoliyat ko'rsatgan binoni to'g'ridan-to'g'ri o'zimizga sotinglar, biz shuni sotib olamiz degan ma'noda yozganmiz. Lekin javob xatlarida bino to'g'ridan-to'g'ri sotilmaydi. Auksion savdosi orqali sotiladi degan ma'noda javob keldi. Ijaraga qo'yiladi, ijaraga chiqariladi degan narsani kutganim yo'qman. Sotilishini kutdim, sotilishiga tayyorgarlik ko'rdim, sotilib olishiga tayyorgarlik ko'rdim. O'zimizga yarasha kredit liniyalarda ham gaplashib qo'ydik, o'zimizga yarasha investorlarda ham taklif qildim, investorlarda ham topib qo'ydik, o'zimizga yarasha xullas o'zimiz mablag'imizni tayyorlab qo'ydik. Sotib olishga biz tayyor turibmiz. Nima uchun auksionga ijaraga chiqarildi? Mana shu savol bo'lib qoldi. Bundan keyin o'zimizda viloyatimizda biznes ombudsman degan tashkilotimiz bor. Tadbirkorlar huquqlarini himoya qilish tashkiloti. Shavkat aka Yaxshiqulov adashmasam ism familiyasi boshliqlarini. Buni Telegram kanallarda isbotlab berishim mumkin. Shu kishiga murojaat qildim. Aka, bizda tashkilotimizda mana shunday shunday muammo bor. Katta tashkilotmi? 80 kishilik jamoamiz bor. Butun jamoaviy ariza yo'llaymiz sizga. Keling, sharoitlarimizni o'rganing, ishchi holatimizni o'rganing, ishlarimizni o'rganing degan ma'noda men bir necha bor o'zlari tomonidan ochilgan Telegram kanaliga yozdim. Assalomu alaykum, Shavkat aka, kelib muammomizni og'zimizdan eshitdingizlar. Davlat aktivlari agentligi yuristi kelib murojaatimni oddiy suhbat bayonnomasi bilan yopib qo'ymoqchi. Iltimos qilib chaqiraman. Tadbirkorimiz, biz ham haq-huquqlarimizni himoya qilingizlar degan ma'noda yozdim. Ulug'bek aka, assalomu alaykum. 22 yanvar 2021 yilda siz bilan bog'lanamiz va uchrashuv vaqtini kelishamiz deyishdi. Lekin kelishgan yo'q. Ikkinchi murojaatda ham yana ularni o'sha biznes ombudsman degan tashkilotga o'ziga kelmagandan keyin. Aka, 80 xodimlik jamoamiz kuchli sarosimaga tushgan. Ertangi kuni ishsiz qolib ketishi mumkinligi tahlikasiga yurishibdi. Iltimos, xodimlarimni ham tinchlantirishimiz kerak. Hozircha faqat video murojaat va yuqoriga ariza yo'lladim. Sizlar tadbirkor manfaatlarini himoya qiluvchi organ hisoblansizlar. 4 kundan beri hollaring nima, dardlaring nima, muammoing nima deb so'rab kelmaysizlar deb yana yozibordim. Javob kelgan yo'q. Mana ko'rib turibsiz, javob kelgan yo'q undan keyin. Murojaatim boshi biznes ombudsmanga 18 yanvardan bor. Ochiq Telegram guruhi ochilgandi. Tadbirkor sifatida men guruhga a'zo bo'lganman, qo'shilganman. Mana shu yerda yozib boshladim. Assalomu alaykum Shavkat aka. Termiz shahridan Yubiley savdo markazi 80 nafar ishchi xodim bor. Juda katta muammomiz bor. Ishchi guruh bo'lib kelingizlar, jamoamiz bilan muammomizni tinglang va qo'llab-quvvatlang. Telefon nomerimni ham yozib, xohlagan vaqtingiz tashriflaringizni kutaman deb yozib qo'ydim. Ertalab keladim, kechqurun kelaman. Xohlagan vaqt menga tashrif buyursa, men kutib olaman, qabul qilaman. Sababi bizning muammomiz hozirgi muammomiz shu. Undan keyin yozganimiz. Amaliy yordamingiz kerak. 80 xodim ishsiz qolishi, biznesimiz to'xtab qolishi mumkin. Yana 3-4 milliard moddiy zarar tushunyapsizlarmi deb yozibordim yana. Menga javob yozyapti. Xurshid aka Erniyazov nomidan javob kelyapti. Assalomu alaykum aka, Ulug'bek aka, murojaatlaringiz o'rganishda. Lekin natija yo'q. O'rganishda natija yo'q. Hech kim kelgan yo'q. Jamoaga kelmaydimi? Ish joyiga kelmaydimi? Ko'rib, holatni ko'rib, o'rganib, nima bo'lyapti, nima qilyapti, eshitmaydimi? Ertangi men ochiq oydan yozganman bu yerda. Bizni
biznesimiz tugab qolish xavfi bo'lib turibdi. 3-4 milliard moddiy zarar yetib qolish xavfi bo'lib turibdi. 80 ta ishchim ishsiz qolib ketishi mumkin degan ehtimol paydo bo'lib turibdi. Degan yo'q. Eng qizig'ini qarang, nima qilyapti? Ochiq guruhga edi. Mana ko'rsangiz, ochiq guruhga edi. Men yozilganman. Undan keyin yopiq guruhga qilib qo'ydi. Yopish bu guruhga yozish mumkin emas. Yopiq guruhga holatga keltirib qo'ydi. Shundan keyin hech kim yozilgan yo'q. Faqat ikkita admini bor, o'zlari yozib turadi nima holatlar bo'lsa. Ayni mana shu biznes ombudsman tashkilotining yuqori turuvchi tashkilotiga, respublikaga men elektron shaklda murojaatnoma xat yo'llaganman. U xat viloyatga kelgan. Viloyat yigitlari o'sha xatni o'rganish, o'sha xatga javob berish masalasi bo'yicha ham hali yetib kelgan yo'q. Prezidentimizning qarorlari bor. 279 sonli qaror bor. Bu davlat mulkini xususiylashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi nizom. Ushbu nizom talablaridan kelib chiqib bemalol 6 oylik, 1 yillik, 2 yillik, 3 yillik grafiklarga bo'lib-bo'lib to'lash sharti bilan bersa bo'ladi. Hech qanaqa muammosi yo'q. Hozir auksionga qo'yilgan taqdirda ham o'sha ishni qilish mumkin. Auksionda ham olib pullarni bo'lib-bo'lib to'lash shartim bor. To'lab bersa bo'ladi. To'g'ridan-to'g'ri bersa ham bo'lib-bo'lib to'lab sharti bor. Auksionga qo'yib olgan taqdirda ham pulini grafik asosida bo'lib to'lash mumkin. To'g'ridan-to'g'ri taklif qilib sotib olganimizda ham pulini bo'lib to'lash mumkin. Men ham tushungan, bilgan qarorlardan, prezidentimizning qarorlaridan kelib chiqib iltimos qilyapman. Noqonuniy narsani yoki bir alohida katta bir imtiyoz so'rayotganim yo'q men. Viloyatimizdan tashqari respublikamizda yuqori instansiyalarga, yuqori idoralarda hammasiga deyarli ketgan, eng birinchi navbatda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati raisi Tanzila Narbayevaga, bosh vazirimiz Abdulla Aripovga, O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori Nig'matulla Yo'ldoshevga, Respublika DXX raisi Absalom aka Azizovga, Respublika korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi direktori Akmal Burxonovga, O'zbekiston Respublikasi tadbirkorlar huquqini himoya qilish bo'yicha vakili, biznes ombudsman Dilmurod aka Qosimovga, O'zbekiston Respublikasi davlat aktivlarini boshqarish agentligi direktori Artiqovga biz o'zimizni jamoaviy arizamizni yo'llaganmiz. Jamoaviy arizamizda nima faoliyatlar yuritdik, nimalarda iltimos qilyapmiz, nimalarda murojaat qilganmiz, hammasini keltirib o'tganmiz. Lekin hozirgi kungacha bu 13 yanvar kuni jo'natildi. Ikki xil ko'rinishda jo'natdik, ham qog'oz shaklda, pochta manzillari orqali, pochta orqali jo'natdik, ikkinchisi elektron shaklda ham jo'natdik. Hali hech qaysi tashkilotdan, ayni vakolati bor tashkilotlardan, ushbu murojaatlarimizni, arizamizni o'rganish vakolati bor tashkilotlardan hali birorta vakolatli shaxs kelgani yo'q. Kelib murojaatimizni o'rganib chiqqan yo'q. Oddigina har bitta tashkilotdan yo'nalish O'zbekiston Respublikasi davlat aktivlarini boshqarish agentligiga yo'naltirilgan ekan elektron shaklda. Bular Surxondaryo davlat aktivlarini boshqarish agentligiga yo'naltirgan. Surxondaryoni tarkibida qoshida yana ijara markaz deb nomlanardi. Hozir bo'sh turgan binolardan samarali foydalanish idorasi boshqarmasi. O'sha tashkilotga yo'naltirgan, shu tashkilotdan ikkita xodim keldi. Kelganda ham u video murojaatlarimda chiqqan o'sha narsalar kanallarda, internet kanallarda, Telegram kanallarda chiqqan. So'ragan narsalarim, iltimos qilgan narsalarim bizni vakolat doiramizga kirmaydi. Beshta iltimosim bor. Beshta punktda iltimos qilganman. So'ragan narsalarimiz bor. Bizni vakolat doiramizga kirmaydi degan javoblarni beryapti. Shuncha yildan buyon foydalanib kelyapsiz ushbu binodan. Bularni ijara shartnomalari qanaqa bo'lgan? Davlatga to'lov masalalari qanaqa bo'lgan? Shu haqida to'xtalsangiz. Shu eng qiziq savol, bu savolni to'g'ri berdingiz. 2018
2019 yıllar davomida mobaynida biz ushbu binodan mana bu shartnoma qo'limda turibdi. Davlat aktivlari agentligidan ijara shartnomasi asosida foydalanganmiz. İcara şartnaması asasıdır. Bu binadan faydalandık. Bu için yıl devamında bina için icaret pölevlerini tölep koyduğumuz. Benim kim kese, kim tekşiremindese başakse buğaltır edin. Bu 2018-2019 yıl yakını bu içe. 2019 yılda tügeşe geçe biz icara şartnamamız bar edin. İcara şartnamamızı pölevlerini uz vakta kıldık binamız için. Xullas 2019 yıl tugadi. Keyin 2020 yıl uchun shartnoma qilishimiz kerak degan ma'noda mana O'zbekiston Respublikasi Davlat aktivlarini boshqarish agentligiga 2020 yıl 17 yanvar kunida 125 sonli xat bilan aloqa xati bilan chiqyapman. Buni olgan nusxasini olishimiz kerak. 2020 ga ham shartnoma tuzishimiz kerak biz deb murojaat qilyapman. Shartnomamizga javob kelgani yo'q. Shartnomamiz savolimizga javob kelgani yo'q. Bu narsa bizga bog'liq bo'lmagan holatda ushbu binoni tasarrufda egalik qiluvchi, balansa saqlovchilar o'zgarib qoldi. Boya aytganda harbiy prokuratura iqtisodiy sudga da'vo arizasi kiritib, binoni Davlat aktivlari agentligidan hadya shartnomasi bekor degan bo'ldi, agentlikdan ketib qoldi. Davlat aktivlari agentligidan kelib, Davlat aktivlari agentligi xodimi kelib, binoni topshirish, qabul qilish dalolatnomasiga asosan 2020 yilda fevral oyida. E'tibor bering, men murojaatnoma iltimosnoma jo'natyapman yanvarda, 17 yanvarda shartnoma qilaylik deb. Shartnoma qilmasdan fevral oyida kelib ushbu binoni javobgarlikda saqlash uchun bus butun topshirildi. Men javobgarligimni saqlashim uchun bus butun qabul qilib oldim deb binoni qabul qilib oldim. Binoda mana shu dalolatnoma asosida faoliyatimiz davom ettirib kelaverdik. Bu 2020 yil fevraldan may oyigacha davom etdi. May oyida prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosi xodimlari keldi. 2020 yil 5 may. O'sha holatda ham binoni qayta xatlovdan o'tkazdi. Xatlovdan o'tkazib saqlab turish shartini, mana bu yerda ko'rsatilgan, saqlovchi deb ko'rsatilgan Ulug'bek Xurramov saqlab turish shartini o'zimga tashlab, bus butun saqlab tursang bo'ldi deb menga topshirib ketdi. Imzo qo'yganlar bor. Mendan o'zimdan tilxat ham olib ketdi. Tilxat yozib berdim. Binoni bus butun soz holatda saqlab turaman. Foydalansam bo'ladimi dedim. Ha, foydalanib yuraveraman. Men tadbirkorlik faoliyatini nima qilayman? Foydalanib turishim kerak, foydalanib yuraveraman. Mayli, men ijara shartnomani, ijarani kim bilan tuzishim kerak? Kimga ijara haqlarini berishim kerak deb men shu MIB xodimlariga ham iltimos qildim, Davlat aktivlari agentligiga ham iltimos qildim. Bular bizni nizomimizga to'g'ri kelmaydi. Ijara biz bera olmaymiz, ijara qila olmaymiz. Sen bilan tuza olmaymiz. Shuning uchun sen o'zing soz holda saqlab turib foydalanib tursang bo'ldi degan topshiriqni gapirib ketdilar. Men ikkita tashkilotga iltimos qildim. Men noqonuniy bo'lib qolmay, men kimga murojaat qilishim kerak, kimga ijara haqqi to'lashim kerak deganda ikkita tashkilotdan kelgan odamlarga hammasiga aytganman. Bilmaymiz, masalangiz hal bo'lsin, kimdir chiqadi, qaysidir tashkilot chiqadi, o'shaga ijara shartnomasini tuzasiz. Bu endi ijara shartnoma MIB xodimlari aytdi. Ijara tuzilmaydi endi bunga dedi. Biz bunu sotuvga tayyorlaymiz. Yaqin kunlarda auksionga sotuvga chiqadi. Faoliyatingizni davom ettiraverasiz dedi. Agar sotib olish imkoningiz bo'lsa, auksiondan sotib olasiz dedi. Men shu narsaga ham xursand bo'ldim. Bo'ldi, bino sotilsa o'zimiz sotib olamiz, faoliyatimiz davom ettirib ketaveramiz. Lekin menga noma'lum sabablarga ko'ra viloyat hokimiyatining tasarrufiga o'tib ketdi bino. Boya aytganimdek sud jarayonlarining qonuniy ketma-ketlik, qonuniy harakatlanish ketma-ketlik zanjiri uzildi shu yerda. Harbiy sudni ajrimi bilan bino zararni qoplash uchun davlat foydasiga o'tkazildi. Buni ijrosini prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosiga topshirdi.
icrasını, ajrimni icrasını bajarishdi. MİB xodimlari binoni hamma hujjatlarini olib, savdoga tayyorlab, auksion savdoga qo'yib, sotishga tayyorgarlik ko'rayotgan vaqtda viloyat hokimiyatining tasarrufiga o'tib qoldi. Mana shu yerda zanjir o'zi shu yerda buzildi. Noto'g'ri harakat shu yerda buzildi. Harakatlar, qonuniy harakatlar ketma-ketligi shu yerda buzildi. Bu auksion orqali sotuvga chiqish kerak edi aslida. Mana keyin bir qiziq holatni guvohi bo'lamiz-da. Bizni faoliyat yuritayotganimizda butun shahar mutasaddilari ham, viloyatimiz mutasaddilari ham hammasi biladi. Shu yerda biz faoliyat yuritib kelyapmiz. Ijara tuzamizmi, ijara tuzmaymizmi, lekin bitta ijarani tuzmaganimiz bilan qolgan hamma binoni saqlanish xarajatlarini qilganmiz. Berga o'ziga yarasha tekushir mayda-chuyda remontlari bor, ularni qilganmiz. Ish haqqilarni hammasini o'z ishchilarimiz ish haqqilarini berib kelganmiz, ishchilar yaratganmiz ish o'rinlarida. Kommunal to'lovlarda hammasini to'laganmiz, hammasini shartnomamiz bor kommunal to'lovlarda. Undan tashqari soliqlarimiz, o'z vaqtida hamma soliqlar chiroyli to'lab kelganmiz. Hujjat bo'yicha biror narsani yashirdim, biror narsani g'irromlik qildim deb men 100% javob beraman, unaqa ishlarni qilganimiz yo'qmiz. Halol, sof til tadbirkor sifatida faoliyatimiz yuritib keldik. Bu narsani butun shahar mutasaddilari bilib turibdi. Prokuratura xodimlari ham, boshqa tashkilotlar ham, hokimiyat ham hammasi biladi. Men shuncha murojaat qilishimga qaramasdan 24-dekabr kuni, 2020-yil 24-dekabr kuni viloyat hokim Mo'unning o'rinbosari A. Suvanqulov imzosi bilan biz faoliyat ko'rsatayotgan binoni elektron savdoga ijaraga berishga xat yo'naltirilyapti ijara markaziga. Vaholanki bu 24-dekabrda bo'lyapti. Tadbirkorlik faoliyatimni poymol qilinishi mana shu yerda boshlanyapti. Nima uchun bizni hokimiyat vakillari biladi faoliyat ko'rsatayotganimizni? Shoshma, shu yerda bir tadbirkor o'tiribdi. Qo'lda nechtadir odamlar ishlayapti, 80 ta odam ishlayapti degan narsalarni qilmayapti. Boraylik, eshitaylik, o'zida imkoniyati bor. Viloyat hokimimiz bosh vazirimiz bilan uchrashganimizni biladi. Bor-ku shu yerda bosh vazir bilan uchrashgan, bosh vazirimiz ijobiy xalqi beramiz degan. Topinglar o'sha yigitni. Chaqiringlar bu yoqqa o'sha yigitni deb so'rash kerakmi-di? Nima uchun vazirimiz tomonidan chiqarilgan protokollar bajarilmay qolyapti? Vazirimiz topshiriq berdi. Ijobiy xalqi beraman ishingni deb. Viloyat hokimiga ham topshiriq berdi. Butun zal u yerda guvoh bo'lib turibdi. Nima uchun hokimimiz shu ishni qilmaydi? Tadbirkorlik faoliyat yuritib kelayotganimizni yaxshi biladilar-ku shaharda. Tashlandiq tashab qo'yganimiz yo'q bu binoni. Endi qarang, ijaraga chiqib ketdi. Shunda ham tadbirkorga hech qanday bir ogohlantirish, na yozma, na og'zaki ogohlantirish berilgan yo'q. Keyin men yuqori turuvchi organlarga murojaat iltimosnomalarimni yo'llaganimdan keyin bu 13-yanvarda bo'lyapti. Iltimosnomalarim 13-yanvarda jo'natyapman. Izidan video murojaatlarni jo'natyapman. Ana o'shandan keyin viloyat hokimiyatidan 26 yanvar kuni mazmuni shundan iborat, ogohlantirish xati kelyapti. Vaholanki 24-dekabr kuni ijaraga berishga xat chiqarilgan. Undan bir oydan keyin menga kelyapti. 26-yanvar sanasi bilan mana registratsiya qilingan. Ma'nosi shundan iborat. Binoni auksion savdoga qo'yamiz. Hozirgi kunda ushbu obyekt davlat tasarrufiga o'tgan bo'lishiga qaramasdan jamiyatingiz tomonidan ushbu markazdan amaldagi qonunchilik talablariga zid ravishda, ya'ni ijara shartnomasi tuzmasdan foydalanib kelinmoqda. Assalomu alaykum. Men qama joyga murojaat qilganman. Bu bino uchun ijara shartnomasini kim bilan tuzishim kerak deb. To mana shu kungacha. Hokimiyatni o'ziga men xat berdim, chiqdim. Sotib olay, foydalanay deb. Qarang nima deb yozilyapti. Amaldagi qonunchilik talablariga zid ravishda. Yaxshi. Davlat muassasasiga qonunchilik ketma-ketliklar boyoq isbotlab bergan qonunchilik ketma-ketliklarni buzish mumkinmi?
Davlat için, davlat tashkilot, davlat muassasası için mümkün bo'lar ekanda, bitta tadbirkor noilojlikdan kimga murojaat qilib ishini hech kim hal qilib bermagan, shu joyda bizga agressiv ma'noda, tadbirkorga agressiv ma'noda ogohlantirish xati yo'naltiribdi. Bu xatni ham nima uchun chiqaryapti? Men yuqori instansiyalarga chiqarganim uchun xatni. Video murojaatda yo'llaganim uchun menga chiqaryapti. Izini davom eting. Mazkur bino va inshootni Y ijro auksion elektron savdo maydonchasi orqali ijaraga olish bo'yicha auksion savdo g'olibi aniqlangan kundan boshlab ijaraga olish bo'yicha deyapti. Yana shu yerda ham ijaraga deyapti. Sotuvga chiqarmaymiz deyapti. Nima uchun? Nima uchun sotuvga chiqarmaydi? Nima uchun ijaraga qo'yapti? Xo'p. G'olib aniqlangandan keyin 3 kalendar kunida xatlangan barcha mol-mulklarni obyekt egasiga qaytarib topshirgan holda ushbu binoni bo'shatib berishingiz talab etilishi to'g'risida ogohlantiramiz. Ushbu binoni 3 kalendar ish kunida bo'shatib berishingizni ogohlantiramiz. Men bu yerda 80 ta ish xodim bilan o'tiribman. 4 milliard tavarasatka bilan o'tiribman. Bu 3 kunda bo'shatib chiqib ket degan talab ogohlantirish qanaqa ma'noda men tushunishim kerak? Prezidentimiz tadbirkorni qo'llab-quvvatla degan vaqtda shu yerda yurgizayotgan faoliyatimizni hokimiyat organlari hammasi ko'rib turib, 3 kunda, 3 kalendar kunda chiqib ketishingni talab etilishini to'g'risida ogohlantiramiz deyapti. Bo'shatib berishingni ogohlantiramiz deyapti. Qani hokimiyat tadbirkorni bir muammosini eshitishi, tadbirkorga yon bosib, tadbirkor bilan murojaat qilib, murojaatini tinglashi, tadbirkorni qo'llab-quvvatlashi. Xat chiqarilgandan keyin auksion savdo o'tgandan keyin 1 oydan keyin jo'natyapti. Yana qilgan murojaatlarimga nisbatan tadbirkorga agressiv ma'noda yozib berilgan xat deb e'tiborga olib qo'yishlaringizni iltimos qilaman.